Hürmetli talebeler ve atamalar. Toshkent Davlat İqtisodiyot Universitetining Samarqand filiali. Filialida jami 900 dan ziyod talabalar ta'lim olib, ulardan 632 nafari kunduzgi bo'limda ta'lim olib kelmoqda. Filialda o'qish jarayoni 2 smenada tashkil etilgan bo'lib, talabalar barcha o'qish uchun yaratilgan sharoitlardan foydalanib kelmoqda. Filialda 24 aprel kuni filial xo'jalik xodimlaridan birida koronavirus aniqlangani sababli Samarqand shahar epidemiologiya, sanitariya va jamoat asosini saqlash bo'limi tomonidan berilgan qarorga asosan 27 apreldan 10 mayga qadar 14 kunlik karantinga olingan va ta'lim jarayoni masofaviy shaklga o'tkazilgan edi. Masofaviy ta'lim muddati bugundan 11 maydan tugab, 11 maydan analog darslarga qaytishimiz rejalashtirilgan edi. Lekin Samarqand shahrida koronavirus holatlarining ko'payganligi, vaziyat keskinlashganini e'tiborga olib, Samarqand shahar epidemiologiya va sanitariya va jamoat asoschiligini saqlash bo'limining tavsiyasiga ko'ra Samarqand shahar hokimiyati qoshidagi favqulodda komissiya butun Samarqand shahri bo'yicha barcha ta'lim muassasalarida, shu jumladan bizning filialda ham 14 kunlik karantin tizimini joriy qildi va 25 mayga qadar karantin tizimini barcha ta'lim muassasalariga kiritdi. Bizda shuning shu sababli biz sizlarga ta'lim jarayonini 25 mayga qadar masofaviy tarzda onlayn ko'rishda davom etishini ma'lum qilamiz. Bu sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Bu paytda belgilangan nazorat turlari, ya'ni baholash turlari, joriy, oraliq, yakuniy nazoratlar qanday bo'ladi degan savol albatta tug'ilishi tabiiy va bizga kelib tushmoqda. Bizda tajribadan ma'lum, o'tgan yilda to'liq karantin paytida bir semestr o'qidik, undan keyin shu o'quv yilini ham dastlabki 2 oy paytda onlayn tarzda bo'ldi. Bizning tajribamiz va salohiyatimiz yetarli. Bizda kuchli serverlarimizga 2 kuchli server o'rnatilgan. Filial hududida bilasizlar, to'liq Wi-Fi bilan qamrab olingan. 16 Wi-Fi hududimiz bor, kompyuter markazlari bor. Bu markazlarda, bu bazalarda barcha fanlar bo'yicha ta'lim materiallari bilan birgalikda imtihon materiallari ham joylashtirilgan. Bu o'tkazilgan oraliq va yakuniy turlar test ko'rinishda o'sha Moodle platformasi orqali sizlar bilgan, yaxshi bilgan Moodle platformasi orqali o'tkaziladi. Bular faqat o'sha muddatga rejalashtirilgan nazorat turlari haqida gap ketmoqda. Endi keyingi savol albatta sizlarga tug'ilishi mumkin. Sizlarda ko'pchilik bu savollar kelib tushdi. Bu 25 maydan keyin qanday bo'ladi? Onlaynmi, ya'ni masofaviymi yoki offlaynmi, ya'ni an'anaviy tarzdami? Bu bo'yicha bizda kelib chiqqan aniq me'yor hujjatlar bor. Ya'ni me'yor hujjatlar shunday iboratki, agar burada 2 holat bo'lishi mumkin. Birinchisi bizning filialda yana kasallanish holatlari bo'ladigan bo'lsa, bizda hozir o'sha bitta holatdan keyin qayta takrorlangan emas, bo'ladigan bo'lsa, bunda bizning filialimiz uchun alohida qaror beriladi va bu qarorda ko'rsatilgan muddatda onlayn cho'zilishi mumkin. Yoki hududda, ya'ni Samarqand shahri yoki viloyatida vaziyatdan kelib chiqqan holda o'sha mahalliy hokimlar qoshidagi favqulodda komissiyaning qaroriga ko'ra, demak, hudud bo'yicha yagona qaror qabul qilinadi, shunga qarab biz o'z qarorimizni, buyrug'imizni qabul qilamiz. Hozirgi rejamiz 25 maydan keyin o'qishni siz bilan biz yaxshi bilgan, yaxshi ko'rgan va ta'lim sifati yuqoriligi ta'minlanadigan an'anaviy tarzda davom ettirish. Albatta, bu payt bu sharoitda hosil bo'ladigan logistik muammolar bo'ladi, borish kelish. Bular uchun sizlardan albatta uzr so'raymiz, lekin hozirgi holat shundan iborat. Birinchi o'rinda sizlarning sog'liqlaringiz biz uchun muhim. Endi bizda an'anaviy bo'lgandan keyin hammadan az xabarimiz bor, prezidentimizning maxsus topshiriq va qarorlariga ko'ra ijaraga to'lanadigan talabalar uchun alohida imtiyozlar berilgan. Bu bo'yicha hozir ishlar olib borilmoqda. O'sha ijaraga to'lanadigan talabalarning ma'lum bir qismiga, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qismiga, 60%gacha bo'lgan qismiga o'sha ijara to'lovining bir qismi kompensatsiya qilib beriladi. Kelganlaringizdan keyin o'sha ijaraga to'lagan talabalar agar an'anaviy o'qish bo'ladigan bo'lsa, bu bo'yicha ham sizlarga o'sha kompensatsiya to'lovi to'lab berilishi
devletimiz ve hükümetimiz, muhterem prezidentimiz tamamen kafalar girilmoqda. Bizde filialda talebeler turacağı mevcut bu, uydu bir zirgimeden ziyaret talebeler yaşayıp girilmoqda. Elbette bu talebelerin uşa hazır iki hafta bundan ki iki hafta cami bir ay devamında onlar yatakhanede turganlar yemez. Bularının uşa yatakhanede kalga türlü olan amelde aşırılgan bulsam uşa bir ay üçün bu kilgüsü yıl üçün türlerde kayta sapıda birilerdi ya ki eğer yatakhanede tanımlamak yoksa kaytadan kayta birler. Bu tabi oladı. Şimdi yakınlı nazar tutulan online kandı bulan. Bu yine hamamızda malum. Talebeler için bu cüde yakışı malum. Fakat birinci basışlarla yangilik oluşu mümkün. Bizden bu da platforması da uşa kırgende uşa birinci sahifası da uşa bakalaş tatili nizamı koyulgen. Bu nizamı göre imtihanlar, yakınlı imtihanlar hamma için bir vaxta başlanardı. Bir kıl vaxt birilardı. Testlerinin mürekkepliğine kararlı bir minuttan bir yarım minut geçer bir test için vaxt birilardı. Ve 30'dan 50'de geçer soru verilir. Bunga sizlerge uşa paytda online buluşlarınız ve uşa bilgilerinin müddette testi içileriniz talep kılınardı. Yine bu yılda savol tug'ilishi mumkin. Aloqasi yo'q, internet aloqasi yaxshi bo'lmagan hududlar qanday degan savol bo'ladi. Bu bo'yicha ham javob bor. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tashabbusi bilan respublikamizda barcha tumanlarida oldingi kasb-hunar kollejlari hozirgi texnikumlarning bazalarida bittaga belgilangan. Buning ro'yxati ham bu platformasi turibdi, manzili bilan birgalikda o'sha yerga borib, o'sha yerda internet aloqasidan foydalanib topshirishlaringiz mumkin, faqat oldinroq borib bundan foydalanishingiz kerak. Yana bir shuningdek yana bir izoh berib o'tishimiz kerak. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan yaqin nazoratlar an'anaviy bo'ladi degan ma'lumot bo'yicha bir izoh berib o'tishimiz kerak. Bu kunduzgi bo'lim talabalariga taalluqli emas, balki hozir bizda shu jumladan sirtqi bo'lim talabalari ham CC'ye kilgen idi. Ular uchun bugün ertaga yani bunu muhtemelen tamamen ilan kılıngan Ramazan hayiti tatillerine kadar ularını ananın imtihanlar belgilengen idi. Uşa bugün ve ertaga belgilengen imtihanlarına küçük küçük ırklarda ananavi tarzda uşa kısıtkı bulunan imtihan alış rejalaştırgen idi. Uşa ırklarına belirgen, cünatilgen malumat bu tarqaltilgan ve noto'g'ri talqin qilingan deb izoh beramiz. Hozir bu holat o'rganilib, bartaraf qilingan, ya'ni kunduzgi bo'lim talabalari umuman bizda o'sha karantin paytida hech bir imtihon yoki hech bir faoliyat talabalar uchun faoliyat filial hududida olib borilmaydi.